Umr. U juda qisqa va juda shirin. Yashamoqlik insonga berilgan ne'mat. Ammo u qanchalik shirin bo'lmasin, yakuni bor. Asosiysi qancha yashash emas, qanday yashash muhimdir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Sharof ona opa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimiz qiz. Darvozalar ochiq ekan, kiraverdik. Ha, endi qizim, bizning darvozamiz doim ochiq. Mehmonlar juda ko'p kelishadi. Shuning uchun doimo darvozamiz ochiq turadi qizim. Marhamat. Bugun Madaniyat Ma'rifat telekanali jamoasi ham sizning xonadoningizda. Rahmat. Ha, tashrifimizni boisi o'sha xalqimizning mart o'g'loni 24 yoshida mamlakatimiz sarhadlarini himoya qilish uchun jonini fido etgan qahramon o'g'loningiz Qutlug'jon Rahmonovni xotirlashni niyat qildik. Har necha kunda shu boqqa kirib aylanganimda farzandim Qutlug'jon yodimga tushadi. Shu boqni o'z qo'li bilan yaratgandi. U juda bir boqqa ham qiziqardi, menga maslahat berardi. Dada, shu boqlarni, qizil olmalarni quyosh nuri tushadigan joyga eksak, birinchi bo'lib quyosh nuri tushishi natijasida qizaradi degan gapni aytar. Albatta, bu Allohning irodasi. Taqdirdan hech inson qochib qutula olmaydi ekan. Uch qizdan keyin juda ham orzu qilib kutganman. Doktorlar aytgan vaqtdan oldin tug'ildi-da. Lekin pahlavon bola edi. Juda ham xursand bo'lgandim. Osmonlarda uchib yurgandimda men uch qizdan keyin o'g'il ko'rdim deb turdim. Farzandlaridan ota-onasi haqidagi xotiralarni olish har holda unchalik og'ir emas. Ammo ota-onadan farzand haqidagi xotiralarni gapirtirish juda og'ir. Uning bolaligi hamma qishloq bolalari kabi keng dalalarda, oddiy ko'chalarda goh shodon, goh quvonch bilan o'tdi. Ota-onasining mehri va ardog'i bilan voyaga yetdi. Maktabga ketayotganda ham albatta shu derazani tiqillatib. Ayajon, men ketdim. Yaxshi bo'libdi. Ha. Hayr, men ketdim. Ha, ha. Voy, yaxshi bo'libdi. Xoli ketmadingmi? Ayajon xay xay derdi. Faqat aytgan gapi shu. Ayajon xay xay derdi. Xo'p, yaxshi borib ke derdim men ham. Chopib ketardi. Lekin sen kechkasan shunday qilsang desam ham, yo'q, aya yetib borma deb chopib bo'lsa ham vaqtida maktabga yetib borar edi. Albatta, o'ziga yarasha harakatchan, ancha vazmin, lekin juda bir mas'uliyatli yigit edi. Bir topshiriq berilsa, shuni sidqi dildan oxirigacha
bajarib shu bir olqish olishga doim harakat qilib yurardi. Shu ayniqsa texnika vositalariga ham qiziqardi. Qo'lda tanklar yasardi, har xil o'yinchoqlar, pulemyotlar, avtomatlarni maketlarini yasab, vatan himoyachisi bo'lishni, shu vatanni qo'riqlashni, xalqqa xizmat qilishni juda-juda istar edi. Orzulari osmon bolalik, qalbi daryo ummon bolalik. Soddaligi shuhliklar qoldi. Baxtli kunlar armon bolalik. Sig'madim-ku jajji bag'ringa, men ketaman, sen qol bolalik. Dars paytlarida ham o'zini juda bir hushyor, sezgir, yaxshi his qilib, darslarga, tarbiyaga, savol-javoblarga juda bir ko'ngildagidek yaxshi javob berar edi. Odamlar yoshligidan boshlab suhbat qilgan inson o'sha bolani yoniga chaqirib suhbat qilgisi keladigan bir shunaqangi bir inson edi. Alloh shunda qandaydir yuqtirgan shundaydir fazilatli bir inson edi. Biz maktabda mana shunda o'qituvchi bo'lsak ham eshitardik. Juda bir tashakkurnomalar, rahmatnomalar yog'ilib turar edi. Maktablarga kerak bo'lsa qo'ng'iroqlar bo'lar edi. Ota-onasi tomonidan o'sha faxriy yorliqlarni olib kelgan paytlarini ko'rganmiz. Keyin birorta ish buyursam bu qiz bolani ishi men qilmayman demasdi. Uch qizni orqasidan tug'ilgani uchunmi? Shu opachalari nima ish qilsa, bular bo'lmagan vaqtda men ish buyursam o'sha ishni ko'nglidan ziyod qilsa qilardi, kam qilmasdi. Yoki birorta tugman tushibdi, yo biror yerim yirtilibdi deb aytmasdi-da. O'zi indamay tikib ele qilardi. Qutlug'jon yoshligidan juda bir odamga yoqadigan bir shunaqangi bir sifatni yuzlari yoqimli bir yaxshi bir inson edi. Oilada qanday katta bo'lgan, vaqti kelganda shuhliklari-yu odamlarga nisbatan muomalalari juda bir yaxshi, samimiy inson edi. Maktabni bitkazdi. Men aytdim, doktor bo'l desam, ayajon, men birovga igna tiqa olmayman. Qaytib men igna tiqaman. Yo'q, aysa o'qituvchi bo'l desam, sizni dadamni ko'rib turib bo'ldi, ikkita o'qituvchi yetib ortadi. Men sizlarni qo'riqlaydigan posbon bo'laman. Men armiyaga boraman, chegarada xizmat qilaman. Xalqimizni, sizlarni qo'riqlayman, yurtimizni tinchligini qo'riqlayman derdi. Biz kutib o'tirgan edik, keladi o'g'il armiyadan, elga osh beramiz, ana bir yillik xizmatini, yigitlik vazifasini bajarib keldi deb hamma tergalib ko'rib o'tiribmiz. Vaqti endi telefon yo'q, uyimizda qo'shnimizda uy telefoni bor. Ushog'i qo'shnimiz hurmatinga chaqiryapti. Qutlug'jon telefon qilyapti, keling deb turam. U shaharga chiqib turam, telefon qilyaptiki, ayajon, men kechqurun yetib boraman, ertalab keyin Termizga ketamiz o'qishga. Men qoldim, ikkinchi o'rinda turibman, mana familiyam ikkinchi o'rinda turibdi. Men qoldim ishlashga. Qo'ysangchi, yo'q, mumkin emas, qolmaysan desam, yo'q, ayajon, o'zi hal bo'ldi hammasi. Men boraman, sizlarni ko'raman, shunday ketaman. Deb Termizga boribdim. 3 oymi, 6 oymi o'qidi. Yana ketdim vodiyda, davom etkazdi ishini. Kuni kech qilib avvallari xat yozardi, keyin shaharga tushsa har aylik dadam olish kunlari albatta telefon qilardi. Ayajon, bezovta qilmadimmi? Sizlar tinchmi? Ovozingizni eshitayin dedim deb turam. Albatta uni harakatchanligi, harbiy sohaga qiziqishi, mana shu armiya safiga borib, mana o'sha yerda shartnoma asosida ishda qolib, komandirlaridan bir necha marta
tashakkurnomalar va iltimosnomalar shu o'g'lingiz biz bilan birga xizmat qilsin, bir safda yuraylik degan takliflarini bir necha marta xat orqali jo'natishdi. Ha, biz onasi bilan kelishgan holda rozi bo'ldik. Bir kun yonma-yon o'tiribmiz. Sochimni bitta tolasini olibdi. Ayjon, nimani sezdingiz? Hech narsani sezganimi yo'q desam, men sizni bitta sochingizni deb uzib oldim, bilmadingizmi dedim. Men aytdim, hech narsani sezganimi yo'q desam, daftarchamni orasiga qo'yib qo'yaman. Xuddi yonimda yurgandek bo'lasiz. Deb o'sha daftarchasini orasiga bitta sochimni qo'yib turdi, ilik yurdi ekan. Farzandimiz 24 yoshida olamdan o'tdi. Biz uylantirishga hali ulgura olmagan edik. Har kelganda aytardim, Qutlug'jon, uylantiraylik endi, sinfdoshlar endi ko'p uylandi desam, ayajon o'zingiz tanlang. Faqat sizni xizmatingizni qiladigan, dadamni xizmatini qiladigan keling kerak. Men olib ketmayman u yoqqa, ish joyimga. Sizlarni xizmatlaringizda qilsin derdim. Bo'pti, obskaga chiqib kelganingda birgalikda tanlaymiz degandik, lekin Alloh nasib qilmadi. O'sha 13 noyabr kuni ham 3 marta, 4 marta telefon qildi. Ukamda qizini to'yiga edi, aqman to'yiga borishim kerak edi. Nimaga hamcha bu telefon qiladi deyman. O'zimcha elman to'yga borishga ishtiyoqda bo'layotibman. U shunchalik yaqin ekanmi? Diydor tortib turan. Bordim, lekin men o'sha jiyanimni kelin qilib olib bordik. Yota olmadim, lekin o'sha kuni o'xshab. Kechasi soat 2 larda telefon jiringladi. Telefondan komandiri uni qattiq jarohatlanganligini aytdi. Endi albatta umid dunyosida mayli bir hali qo'li yoki oyog'i qattiq shikastlangan bo'lsa ham joni omon qolsa bo'ldi degan xayollar kechdi. Lekin ekanman. Allohim, o'zingga omonat deyish kerak ekan. Men shu Qutlug'jonni shu o'qiydan keyin ko'p kitoblarni o'qidim. Oldin ham endi qadimda shunday bir savdogar, endi ular 6 oylar 1 yil deb ketadi-ku. Bir savdogar ketayotganda ayol homilador ekan. Allohim, bolamni senga topshirdim. O'zing o'z panohingda asra. Menga diydorni ko'rishni nasib qil deb aytgan ekan. Oradan 1 yil o'tgandan keyin qaytib kelsa, bolasi chop chiqibdi oldiga, lekin ayol yo'q. Qani buni meni ayolim desa, "Sen faqat menga bolangni topshirding-ku. Onasi ham o'zingga omonat demading-ku" degan ekan-da. O'shani o'qibdan men rossa pishaymon qildim, chunki kundiga oqshom yotganimda Yosin surasini aytib turin. O'zimcha atrofini devor qilib, Allohim o'zingga topshirdim derdim.
aytaman, Allohim, mana o'zim edik omonatingda ila qilib turibman deb oldimmi. Pishaymon qildim, lekin foydasi, lekin faqat omonat, o'zingga omonat deyish kerak ekan. Inson yashar ekan, yaratgan uni turli sinovlar bilan sinaydi. Kimga to'kis baxt beradi? Kimdir yaqin insonini yo'qotadi. Ammo eng og'iri farzand dog'idir. Ota-ona uchun bundan-da og'irroq sinov bo'lmasa kerak. Albatta, insonga farzand dog'i juda og'ir. Mana shu holat yuz bergandan so'ng o'g'limizni borib shu yoqdan olib keldik, o'sha harbiy qismdagi askarlar bilan birga tuproqqa qo'ydik. Hozir qabristondan keldik. 16 yil deganda men birinchi martaba bolamni qabrini tepasiga borishim. Chunki u doimo shu 9 mayda xotira kunlarini eslab gapirsak, ayajon, nimaga endi qabrni ustidan bosib, o'shunda ayollar xuddi bayramga borgandek kiyinib olib turib, ballarni yetaklab boradi. O'zlarini qabrini aziz bilib turib, boshqalarning qabrini bosqilib o'tadi. Shu yaxshimi, ayajon? Uyda o'tirib turib, duo potaqa qilsa bo'lmaydimi? Erkaklarning o'zi borsa bo'lmaydimi? Deb gapirardi. Shuning uchun men doimo harbiylar ayajon, shaqa boramiz qabrini tepasiga deganda birga borardimmi, darvozaning oldida qolardim. Ayajon yurmaysizmi desa, yo'q, bolam yomon ko'rardi ayollarning qabriston ichida yurishini. Ayajon yaxshi emasda deb qo'yardi faqat bir og'iz. Shuncha mana shu yerda sizlarni kutib o'tiraman deb turib, o'sha yerda o'tirardim. Lekin bugun birinchi marta borishim. O'zimda tuta olmadim, lekin. Yotgan joy jannat bo'lsin. O'sha qabrga qo'yib kelgan kuni ham endi sovuq kun. Hech qanaqangi endiligi yo'qda. Jim-jim sovuq. O'sha tug'ilgan uyda edigisini oldida o'tiribdim. Xuddi o'sha elektrni tiq tiq qilardi. Shunday tiq tiq o'tardi. Hayron bo'ldim. Nahotki shunday sovuqda, tuman sovuq. Biror hasharot uchib turgan deri o'yiniga tegayaptimi? Deb men o'ynan oldi o'tiribman. Uy to'la ayol, bari Qudozan haqida gaplashib o'tiribdi. Yana diqqat bilan yana qilib o'tiribman, yana tiq tiq o'tardim. Men xayolimda shunday bo'lyaptimi, haqiqatan shunday bo'lyaptimi, bilmayman lekin. Keyin maktabga ketayotgan vaqtda o'ynanishdi, tiq tiq o'tkazib, xayr ayajon deb turib elga qilganlar esimga tushdi. Shunday pardani ochdim. O'sha vaqtda bilmayman qayerdan keldi. Qutlug'jonni kulib turgan edi, siymosi ko'z oldimda ketdi. Xursand bo'ldim, Qutlug'jonni ko'rgandek bo'ldim. O'ynadan qarab turib kuldim. O'sha vaqtda qayerdan keldi bu kulgi, bilmayman. Keyin o'tirdim. Shu kun diqqat bilan quloq solaman, yo'q. Tiqqildigan ovoz eshitilmadi-da.
Yani atrofimga qarab nima bu o'g'li o'lgan ayol bitibdan kulib o'tiribdi deydimi deb qadaqa yerga qarab. Nohotga Qutluqjon ruhiga kelgan bo'lsa. Nohotga Qutluqjon bo'lsa deyman-da. Keyin shunchalik elik qildim yo'q, boshqa tiqilmadi. 3 kun o'tmay lekin tushimga kirdi. Doim 40 chiqqancha go o'ng yonimda, go chap yonimda. Harbiy formada shunday remini to'g'irladi. Ayajon qarang, men yaxshiman deydi. Menga faqat dalda beradi-da u. Ayajon qarang, men yaxshiman deydi. Ko'z chap tomonida, go o'ng tomonida boshqa hech narsa demaydi. Faqat ayajon qarang, men yaxshiman deydi. Men aytaman, bu yerda turibman, menga shunchalik tasalli beradi. Ayam qiynalmasin deb turim. Yotgan joyi jannat bo'lsin, Xudoyim. Oxirat obod bo'lsin, imoni basalovat bo'lsin. Bundan bir farzand, yani bizga nabira miros qolmagan bo'lsa-da, mana shu bog' bundan bir katta bir miros. Ular har yili tarixiy kunlarda xonadonlarimizga tashrif buyurib, bizni ahvolimizdan xabar olib, ko'nglimizni ko'tarib, ana shunday tarixiy kunlarda doimo kelib turishadi. İnsonni qalbini o'rtaydigan, uni azobga beradigan shunday voqealiklar borki, bu narsani tasavvur qilish inson uchun juda og'ir. Mana deyarli mana shu farzandimiz qatorida o'sgan Qutluqjon Rahmonov, Abdumanon ustozimizni nuridiyasi ko'zini oq qorasi bo'lgan ukamiz Vatanımız himoyasi uchun o'z jonini berdi. Mana shu insonni davlatimiz qadrlab, jasoratini ko'rsatgan jasoratini shunchalik yuqorilarga ko'tarib, mana shu siz bilan biz turgan ko'chani nomladi. Qutluqjonning nomiga berdi. Biz shunday o'quvchimiz borligidan chin qalbimizdan faxrlanamiz. O'sib kelayotgan farzandlarimiz, o'quvchilarimiz Qutluqjondek vatanparvar, fidoyi, o'z kasbiga sadoqatli, o'z vataniga sadoqatli inson bo'lishlarini tilaymiz. Mana shu boqqa har safar mana shunday nazar solganimda ko'nglim taskin topadi. Har qalay buni mana shu mehnatning natijalari mana shunday bizga bir meros bo'lib qoldi. Qutluqjon Rahmonov 2002 yılda Baxmal tuman mudofaa ishlar bo'limi tomonidan muddatli harbiy xizmatga chaqirilib, 2004 yılda muddatli harbiy xizmat muddatini tugatib, shartnoma asosida harbiy xizmatga qabul qilinadi. 2004 yildan 2008 yil noyabr oyiga qadar shartnoma asosida harbiy xizmatni
ötəş mabayında bərçə xərbi xizmətçilərgə namuna boğgan xalatda xərbi imtizamı, tırışqaqlıqı, şü bilən birgə vətən aldı bürçüge sadakatlılığı bilən qalgan bərçə xərbi xizmətçilərdən acirəlib durgan. 2008-ci yıldə oşa xizmət vəzifəsini vəcəriş vaxtda Qoşna Kırgızstan Respublikasından ötəyətgən çəgərə buzgınçılarını qaytarış vaxtıda qahramallarca xalak bo'lgan. Vatan oldidagi burchini bajarishda sadoqatlik bilan harakat qilgan. Birinchi o'rinda bu hamisha o'zini oldiga vazifa qilib qo'ygan vatan chegarasini daxlsizligini saqlash. Qutlug'jon qisqa umr kechirdi. Lekin u vatanga muhabbat, sadoqatini o'zining yosh va shirin jonidan ustun qo'ydi. Sadoqat timsoliga aylandi. Qutlug'jonni martligi, jasorati, chegaralarimiz daxlsizligi oldidagi mislsiz xizmatlarini xalqimiz hech qachon unutmaydi. Doimo sog' bo'ling. Oq yo'l. Yaxshi yetib oldingizlar. Rahmat.